Hürmetli vatandaş, bugün Çislağa 2023 yıl 2. ayının 22. günü. Ma çırak namında koyup baktım, hepteki çarşamba. Çırak namında koyup baktım, ma çırak gözümü çekivelip, ma orijinalımını okuyamaya kaldım şikayetim arlıkta. Hazır çırak namında koydum, ma tanışıp baktım, süret kanda çıkadı bilmeymen. Süret bilen çırakның nurun tanışamaya hazırlıcı avarıma vatandaşa. Keçirinler. Mavzu mındaq. Prezident Joe Biden Varşavada nutq sözlep mındaq görsetdi. G'arb ittifaqının Rusya, Ukrayna uruşida Ukraynaga yordam berganligini to'g'ri deb qarayman. Mavzuli xabar 2. ayının 22. günü Amerika Ovozdan Xitoy tili programmasi e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Varshava. Amerika prezidenti Joe Biden haftaning 2. günü, ya'ni 2. ayının 21. günü kechda Varshavada nutq so'zlab, G'arb ittifoqining bu bir yildan beri Rossiya, Ukrayna urushida Ukraynaga yordam berganligi to'g'ri deb ko'rsatdi. Bundan keyin ham yordam berish to'xtamaymiz deb ko'rsatdi. Podshoh sariyining Gullik bog'chisiga to'plangan Polsha xalqiga mundaq dedi. Bir yil burun. Dünya xalqi Kiyev shahrining, ya'ni Ukraynaning poytaxti Kiyev shahrining zabta bo'lishiga yoki qo'ldan ketishiga tayyorlik qilgan edi. Men hozir Kiyevni ziyorat qilib keldim. Men sizlarga shundoq deymanki, Kiyev shahri qad ko'tarib turibdi. Kiyev shahri mag'rur qad ko'tarib turibdi. Kiyev shahri ko'krigini kirib, qad ko'tarib turibdi. Eng muhimi Kiyev shahri erkinlik bilan qad ko'tarib turibdi. Biz Ukraynani qo'llash masalasida tebranmaymiz, dedi Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Joe Biden. NATO parchalanmadi. Biz yalqovlashib qolmadik. Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Joe Biden Ukrayna abadiy Rossiyaning urush o'ljisiga aylanmaydi. Abadiy deb ko'rsatdi prezident Joe Biden. Prezident Vladimir Putin urushni o'ng'ayla oxirlashtira oladi. O bizni bo'ysunadi degan edi. O xatolashdi. O NATO parchalanib ketadi degan edi va shunday o'ylagan edi. Xatolashdi. Aksicha NATO ittifoqlashdi. Yana bir xabar vatandoshim. Jumhuriyatning diplomati Wang Yi Rossiya davlat bexatarligi maslahatchisi bilan ko'rishdi. G'arb dunyosiga qanday taqobil turishni muhokama qildi. Mavzuli xabar Amerika Ovozi Xitoy tili programmasi e'lon qilindi 2. ayning 22. kuni. Xabar mundaq boshlandi. Jumhuriyatning diplomatiya ishlari bo'yicha yuqori darajalik amaldori Wang Yi 2. ayning 23. kuni Moskvadagi ziyoratini davomlashtirmoqda. Cümleden Rusya Federasyonu Tashqi ishlar ministri Sergey Lavrov bilan ko'rishdi. Bir kun burun Wang Yi Rusya bexatarlik ishlar amaldori Patleshov bilan kishilarning diqqatini tortadigan ahvolda suhbat o'tkazdi. Cümledeki her bir sözge, her bir bo'g'imga diqqat qilaylik vatandoshlar. Kishilarning diqqatini tortadigan ahvolda Patleshov bilan suhbat o'tkazdi. Shinxo'sha bu qatim quturishni Jumhuriyat bexatarlik maslahatlashish funksiyasining boshlamchilari uchrashdi deb tasvirladi. Ikki taraf strategik vaziyat to'g'risida muhokama olib bordi Rossiya Jumhuriyati. Ikki taraf yana Ukrayna masalasida fikr almashtirdi. Suhbat jarayonida Rossiya Jumhuriyati munosabatini granat tashdek deb tasvirladi.
Esmisi granat taştek, Rusya Cumhur münasebeti granat taştek degen sözünü Amerika Koşmuş Ştatlarının Prezidenti Joe Biden Tayvan bile Amerika münasebeti granat taştek parçalanmaydı, buzulmaydı dep söz degen idi. Bunu Wang Yi efendi bir keçede köçürüp aptı vatandaşlar. Granat taştek dep tasvirledi. Wang Yi patlaşıp biz hemkarlıkını küçeytip Garp dünyasının Rusya bilen Cungunu çekde siyasi karıştırmaz dedi. Cungu diplomatı Wang Yi andın Rusya Bexaterlik Komitetinin müdiri patlaşıp biz hemkarlaşıp Garp dünyasının Rusya bilen Cungunu çekde siyasi karıştırmaz dedi. Garp dünyası Ukrayna'ya harbiy kural yarak berişni to'xtatish kerak dedi. Amerika Qo'shma Shtatlari davlat ishlar kotibi Antony Blinken biz urushayotgan ikki tarafni yarashtirish salohiyati bor deb hisoblamaymiz. Kimning? Jungolikning. Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat ishlar kotibi Antony Blinken Jungolikning yoki Jungoning urush qilayotgan ikki tarafni Rusya bilan Ukraynani yarashtirish salohiyati bor deb hisoblamaymiz. Tugashdi vatandosh. Tinchlik plani nerede qoldi? Mana bunday gap emasmi? Tinchlik plani nerede qoldi? Urushayotgan ikki tarafni yarashtirish salohiyati bor deb hisoblamaymiz. Ayniqsa Beijing hozir Rossiyaga harbiy qurol-yarog' berishga tayyorlanayotdi deb qaraymiz. Antony Blinkenning so'zi davlat ishlar kotibi. Agar Beijing siziqdan o'tib ketadigan bo'lsa, qizil siziq bo'lsin, yeşil siziq bo'lsin, xalqaro jamiyat belgilagan siziqdan Beijing o'tib ketadigan ish bo'lsa, oqibat eg'ir bo'ladi deb ogohlantirdi. Wang Yining Moskvani ziyorat qilishning yana bir tarafi Reis Xi Jinpingning Moskvani ziyorat qilishi tayyorlik qilishdan iborat. Üç gündür bir sözlerimizde bazı sözler tekrar olup kaldı. Geçirinler vatandaşlar. Neymiş kadisanlar? Vaziyet şu, hareket şu. Hazır kabada geldi münasebet, diplomatik münasebetler şu. Şuna ular rehberlerinin ağzından çıkan sözler bazı tekrarlanıp kaldı vatandaş.